Assalomu alaykum, hurmatli chorva xavs obunachilari. YouTube chorva buqish xozlariga 37 dona buqamizga baraka bo'ldi. Assalomu alaykum. Qadirdonlarim. Aka. Assalomu alaykum. Qaraysizmi? Mana 37 tasi bir joyga baraka bo'ldi, o'rtoqlar. Bular kattasi tanikda 11 milliondan ketdi. Umr milyonuna baraka bo'ldi mana shularimiz. 37 tasi bir joyga. Xudo xolasi. Va mana eshik ochilmadi. Qaysi bugut? Mana shular sotildi. Kanalimizga mehmonlar podpisasi tugmachasini bosib, obuna bo'lish esingizdan chiqmasin. Toshkent viloyati Qibray tumani Sho'ramol bozor yonida joylashgan Husunni akamizning fermasida mana tungi rejimi yoqib kameralarni ishlatib video obzor qo'yamizda sotildi. 11 milliondan 37 dona kanal obunachisi xudo xolasi oldilar. Husunni akam o'zlari yo'la, chunki 3 tasini obor berib, yana 2 tasini bitta katta buqa bor ekan barter qilishdi. Uni o'zlari ko'zlari bilan ko'rishga xudo xolasi zadniga yuring, ehtiyot bo'l, ana qiling. Yorishtiring, olib boring shularni. Xizmat bilan ketdilar, o'zimiz keldik mana astagami yonimdalar. Orqasidan qochib turinglar. To'g'riga yuring, siz to'g'riga tepaliga chiqavering. Ko'chani yopdinglar. Tepaliga chiqavering, tepaliga o'sha yoriqqa qarab yuradi hammasi. Mana o'rtoqlar. Yuraver, keldir, bot yetib bormaydi. Ya bucha aka to'dirayapti. Ya, so'kma. Mana. Mana shu. Olgan odam baraka topsa, kelaverasizlar, xudo xolasa. Ana uni narxini nech bildi deb bundan bitta oldingi partiyani? Bitta oldingi partiyani narxini nech bilandi dedik? Ha? Optim olgan 10 yarimda dastavka ichida qilyapti. Mana hurmatli obunachilar, bu dastavkasi o'zida 11 milliondan ketdi, baraka bo'ldi. Mana shular. Husunni akamni qo'llab-quvvatlashdi. Yanada davom etaveringlar. Kommentariyalar bomba qilinglar. Olgan odam ham baraka topsin. Xudo xolasa baraka topishganligi uchun kelishdi, olishdi. Bizani o'zimiz boqqanmiz bu mollarni, biz otganmiz. Voy tog'am bo'lasiz. Bo'ldi, bo'ldi. Salom alaykum. Bo'ldi, yaxshi. Nariyoda odam yo'q-ku, nariyoda. Shabada. Qayoqdan mashinalar? Qoziqqa ehtiyot bo'ling, aka, qoziqqa. Ketdi mana. Yuringizlar, ey, asta. Yuringizlar, ha? Cho. Hayda, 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 siz ketdingiz-ku, to'y ketdingiz-ku. Cho'ch, shabada. Ha, yur, bitta yursin. Gur. Show. Gur. Go. Geçti mi? Kırmızı basın. Öyle sakinat git hadi kıtı atma. Go. Go. Hey. Go. Bol. Ç. Go. Ketdi ortilish jarayoni, xudo xolasa buyursin akalarimizga mana o'tib tush. Ketdi mana ortik. Altyazı M.K.